Azizlarım, sizlar bilan yana bir xursandchiligimizni baham görmoqchiman. Tabib 5 kursimiz start olishiga juda ham oz vaqt qoldi. Tabib 5 yopiq Telegram guruhimiz ochildi va o'quvchilarimiz guruhga kirishni boshlashdi, qo'shilishni. Bu o'quvchilarimiz yaqin orada 2 oy ichida ong osti dasturlarini o'rganib chiqishadi va insonlarga ong osti dasturlarini o'zgartirgan holda yordam berishni o'rganishadi. Undan tashqari, bu o'quvchilarimiz o'zlarining bloklarini yechishni o'rganishadi. O'zlarining qo'rquvlarini olib, bloklarini yechib, bular ham o'zlari uchun baxtli kelajak sari qadam tashlashni boshlashadi. Hozirgi kunda tabiblik juda ham dolzarb mavzu. Inson ong osti dasturlarini o'rganish va inson ong ostini raskopkalar orqali buzg'unchi bloklardan xalos etish bugungi kunda juda ham muhim va bu tabib o'quvchilarimiz yaqin kunlarda shu bilimlarni o'zlashtirishadi. Ular bu g'alabani qo'lga kiritishdi. Ular g'olib bo'la olishdi. Bu kursimizga kira olishdi. Endi esa faqat olg'a. Men har bir ishtirokchimizga, har bir o'quvchimizga omad tilayman. O'zlarining bloklarini yechishiga va g'alaba qozonishiga, insoniyatga yordam bera oladigan darajadagi tabib bo'lishlarini tilab qolaman.